15 avgust yakshanba kuni bo'lib o'tgan Bordo va Marsel uchrashuvida kutilmagan holat yuz berdi. Bordo forvardi Samuel Kalu chempionat 2-chi tur doirasida Marselga qarshi o'yin vaqtida hushini yo'qotdi. Get French Football News xabarga ko'ra, futbolchi 30 gradus issiqni ko'tara olmagan va maydonda boshi aylangan. Bugungi mashg'ulotlardan keyin u kardiologiya tekshiruvidan o'tgan. Kalu 2019-yil Nigeriya terma jamoasi ixtiyoridagi mashg'ulotlarda ham hushini yo'qotgandi. O'shanda buning sababi sifatida suvsizlanish keltirilgandi. Do'stlar, rolik yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang.